Boshimdan oshgan bu ishim deysanu, to'rt tomonimda tashvishim deysanu. Endi o'zim uchun yashay desangu, vaqting yetmay qolsa nima qilasan? Sog'liqni hech kimga bog'lab bermagan, nechasi tun yotib tongni ko'rmagan. Bu dunyo hech kimga vafo qilmagan, yuraging to'xtab qolsa nima qilasan? Ulgur onang bo'lsa, ko'nglini olishga ulgur. Otang bo'lsa, duosin olishga ulgur. O'zing uchun bir on yashashga ulgur. Ulgur onang bo'lsa, ko'nglini olishga ulgur. Otang bo'lsa, duosin olishga ulgur. O'zing uchun bir on yashashga ulgur.